Markaziy dehqon bozorlari hududida arzonlashtirilgan savdo yarmarkalari davom etmoqda. Jizzax viloyatining barcha tumanlari uchun alohida rastalar ajratilgan bo'lib, bu yerda qayta ishlash korxonalari, kichik biznes va xususiy tadbirkorlik subyektlari, chorvachilik, parrandachilik, baliqchilik hamda asalarichilikka ixtisoslashgan xo'jaliklar, dehqonlar ona zaminimizda yetishtirilgan turli xil oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi mahsulotlari bilan aholiga xizmat ko'rsatmoqdalar. Ayni kunlarda Jizzax shahridagi eski shahar va markaziy dehqon bozorlari hamda tumanlarda mavjud 20 dan ziyod dehqon bozorlarida savdo yarmarkalari faoliyati yo'lga qo'yilgan. 30 dan ziyod turdagi qishloq xo'jaligi va oziq-ovqat mahsulotlari savdosi uchun arzonlashtirilgan narxlar belgilangan. Hamma sharoitlar yaratilgan bozorlarda, kalbasa mahsulotlari, sut mahsulotlari, un mahsulotlari, go'sht mahsulotlari, sut, har xil narsalar. Bozor rastalarini mahsulotlar bilan to'ldirish, narx-navo barqarorligini ta'minlash yuzasidan viloyat prokuraturasi va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining viloyat boshqarmasi bilan hamkorlikda bozordagi vaziyat nazoratga olingan. Bozorlarda narx-navoning sun'iy ravishda oshib ketishining oldini olish, aholiga qulay sharoitlar yaratilishini ta'minlash maqsadida viloyat prokuraturasi departament organlari bilan hamkorlikda o'rganib borilmoqda. Navbatchilik tashkil etilgan. Kelgusida ham bu vazifalar to'liq bajarilishini barcha choralari ko'riladi. Aholiga har tomonlama qulaylik yaratish maqsadida tashkil etilgan yarmarkalar oldida bankomatlar o'rnatilgan. Yaratilgan qulaylik savdo yarmarkasidagi arzon narxlar va mahsulotlar sifati bilan xalqimizga manzur bo'lmoqda. 50 mingdan mana 1 kilo go'sht oldim. Yaxshi, xudo xolasa. Hammasi arzon, hamma narsa mo'l-ko'l bor dasturxonga. Viloyatdagi barcha dehqon bozorlarida tashkil etilgan yarmarkalarga 30 dan ortiq dehqon va fermer xo'jaliklari, 100 dan ortiq ulgurji savdo va ishlab chiqarish korxonalari biriktirilgan bo'lib, ularga 188 ta savdo rastalari ajratilgan. Viloyat bozorlari rastalariga tadbir davomida 48.9 tonna 20 turdan ortiq oziq-ovqat mahsulotlari arzonlashtirilgan narxlarda yetkazib berildi. Bozorlar to'kinligini ta'minlashda oziq-ovqat mahsulotlari zaxirasini yaratish ham muhim tadbir. Bugungi kunda 2020-2021 qish va bahor mavsumi uchun viloyatimizda 16205 tonna kartoshka, 7898 tonna piyoz, 3594 tonna sabzi va 2445 tonna guruch jami 30149 tonna asosiy turdagi qishloq xo'jalik mahsulotlari zaxira qilingan. Bu o'z navbatida bozorlarimiz arzonligini ta'minlashga xizmat qilmoqda.